Sharipov o'z baxtini izlab ko'rgan edi. To'p jarayon ichiga yetkazib berilishi kerak. Yaxshi! Va penalti berish kerak. Masmi? Shahozov hissiyotga berib ketamiz, bilasiz. Takrorlar qatalab ketamiz. Tasaf uchun so'rab yubordim, va penalti. Hech naqa. Mana ko'ramiz. Bu plandan yaxshiroq ko'rinadi. Masharipov harakat qildi. Hozir Mannonovning qo'liga tegdi. Chamamda ha, Mannonovga. Ha, tekkan ekan Mannonovning qo'liga. O'ng qo'liga tekkan ekan. Imomimiz darvozaboni xavfni bartaraf etadimi yo'qmi? Penalti qaytaradimi yo'qmi degan savolga qaytara olmadi. Lekin to'p yo'nalishini topishga harakat qildi Marat Bikmayev. Jaloliddin Masharipov baribir raqibini ancha qiynadi. Yo'llarda biz Masharipovning hissasini ko'rdik. Yo'q, ofsayd yo'q. Jaloliddin Masharipov hozir yaxshi uzatmani amalga oshirib berdi. Sherigi Javohir Sidiqov bilan. Javohir esa negadir yon tomonga ketdi. O'zi darvozabon bilan birga darvoza tutdi. Oh, mana. Qarang o'yinni qadrli futbol ishqibozlari. Va gol! Masaf hisobni tenglashtirdi. Qachonroq e'tibor qaratishni. Mana qarshi hujum juda yaxshi amalga oshirildi. To'p jarima maydonchasiga to'g'ri yetkazib berildi va himoyachilar hamda darvozabon o'rtasidagi kelishmovchilik ko'zikmidi? Ha, Vladimir Kozik. Bu jarima maydonchasi ichida xatoga yo'l qo'ydi. Yani xato hisoblanadi. Bo'ldi, baribir bitta xato bo'ladi. Murtazoyev o'zining nomiga endi har ehtimolga qarshi borgani to'g'ri bo'ldi. Hisob tenglashdi 1-1. Qoyil. Qoyil qolmasdan boshqa choramiz yo'q. Tenglikni ko'rdingiz. Xo'sh. Zarba yo'llanadi. Hamon to'p paxta ko'rdi Jaloliddin Masharipov. Uzatma. Himoyachilar. Komilov o'z zarba yo'llaydimi? Voo, ajoyib zarba yo'llandi va gol qadrli futbol ishqibozlari. Paxtakor mana shu talo to'pni ko'rdik. Va to'p darvoza ustuniga tekkanini ko'rdik. Ofsayd yo'q edi deb topildi. Chempion uchun kurash. Bikmayev to'pni agarda Bikmayev mana takroran ko'rishingiz mumkin. Mana bu tepilayotgan payt ofsayd yo'q, gap yo'q. Keyin to'pni Bikmayev egallab olib, o'z sherigiga yetkazayotgan paytda biroz oldinroqda edi.